Samuel Teheras degan profildan savol. Assalomu alaykum. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotidan so'ng Abu Bakrni xalifa qilib saylab, so'ng Rasulullohni dafn qilishdi. Umar ham 3 kunda xalifa saylab olinglar degani nimani anglatadi? Xalifalik zarurmi, debdilar. Bor mavjud jamiyatda, masalan, mavjud jamiyatni manfaatini ko'zlash ma'nosida amir saylash, xalifa saylash zarurat bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan keyin jamoat bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga ergashib turgan jamoat, o'sha jamoatning ichida ixtilof qo'zg'alib qolgan. Ya'ni Madina ahlidan Uboda ibn Sa'd nomzod bo'lganlar, Abdurahmon ibn Avf nomzod bo'lganlar, yana Ali radhiyallohu anhu, Umar ibn Xattob, Usmon radhiyallohu anhu, Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, bularni o'rtasida ko'p, ya'ni boshliq tezda saylab olinmasa, katta katta jamoalar bor. Madina ahli bilan Makka ahlini o'rtasida, Avs bilan Hazraj o'rtasida eski adovatlar qo'zg'alib ketish ehtimoli bor edi. O'sha ehtimolni ko'rganlari uchun, siyosiy onglari yetuk bo'lganligi uchun sahobalar bu ishni birinchi qilishimiz kerak deyishdi. O'sha ishni birinchi bo'lib amalga oshirishda jiddiy jahd qilishdi. Hatto dafn masalasi kechga surildi. Keyin nima bo'ldi? Keyin Hazrati Abu Bakr Siddiq bo'lsalar kerak, rivoyatni aytdilar. Mutawatir rivoyat edi bu. Ko'p sahobalar eshitgan edi. Al a'immatu min Quraysh dedilar. İmamlık Kureyş'ten dediler. İmamlık yani halifelik Kureyş'ten buluş gerek. Mutawatir hadis. Şu hadis aytilişi bilanok bir kança cemaalarının namzadı öz özüden düştü. Manfaat buldu bu. Ümmetinin birleşliği cüde katta hizmet kıldı bu hadis. Uşa vakiyelerini o'zini keltirib bu hadislarning ma'nosini tushunmasdan turib xalifa o'rnatishimiz kerak deyishlik bir yoqlama qarash bu. Vaziyatni to'g'ri tushunish kerak. Vaziyat shuni talab qilib turgan, taqozo qilib turgan vaziyat edi. Agar buni qilinmasa janjal chiqish hech narsa bo'lmay turgan edi. Shuni oldini olish masalasida bu hodisaga jiddiy qaraldi. Va o'sha hadis ham o'shanga xizmat qildi. Lekin İslam ummatining tarixida shu savolni bergan xalifani o'rnatishimiz kerak. Xalifa 1924 yilda suqut bo'ldi, ag'darildi degan birodarlarimizga savol. Xalifa Qurayshdan bo'lish kerak deyaptilar. O'sha voqea hodisalarda Abu Bakrni 3 kun ichida xalifa bo'lishlariga xizmat qilgan eng mashhur hadis shu hadis. Hazrati Umar Quraysh nomzodlarini ichida o'zlarining nomzodlarini Abu Bakrga berib yuborganlar. O'shaning uchun yutib ketganlar. Bu hadis agar aytilmaganda edi, bu yerda janjal chiqishi aniq bo'lib qoluvdi. Bu janjalni oldi olinib, mana bu hadis bilan Abu Bakr Siddiq xalifa bo'ldilar. Endi Usmoniylarning xilofatini Hizb-ut Tahrir jamoalari xalifa deb tan oladimi desangiz, ha deydi hammasi. Lekin Usmoniylar Qurayshdan emas-ku. Endi nima deb javob beradilar? Bunga ilmiy javob kerak. O'sha 3 kungacha payg'ambar alayhissalotu vassalomni dafn qilmasdan kutib turishlariga va Abu Bakrning radhiyallohu anhu xalifa bo'lishlariga juda katta quvvat hisoblangan hadis Usmoniy xilofatiga tushmayapti. Demak, bu joyda xalifani o'rnatish bizni vazifamiz degan ma'noni mazmunni olg'a surishlikka shoshilmaslik kerak. Xilofat masalasi mavjud masalalarda imkon qadar bo'lsa tezda saylab olib davom ettirishlikni taqozo qiladi. Bu o'rinlarda nafaqat Quraysh dam bo'lishligi. U hadis o'sha vaziyatlarda shunday maqom, shunday holat bo'lib qolsa ishlashligi uchun u hadis zarur edi. Lekin bu hadisning taqozosi emas, boshqa oilalar, mana Usmoniy xilofati turkmanlardan, turklardan, bizdan ular. O'zimizni Sayramdan, Turkmanistondan ketgan odamlar. Sulaymon shohning o'g'li Ertug'rul, Ertug'rulning o'g'li Usmon
G'ozi bu Usmoniy xilofatining oilasini asoschilaridan. Bular Quraysh emas, lekin ummat ularni xalifa deb qabul qildi. Mana bu hadis bularga ishlagani yo'q, lekin ummat qabul qildi. Shundoq ekan bu ma'nolarni ifoda qilish masalasida biz Qurayshni o'rnatishimiz kerak. Mana shu hodisa bizga dalil bo'ladi deyish to'g'ri emas. Xalifa masalasi vojibga o'zsiz erishib bo'lmaydigan narsalar ham vojibdir degan qoidadan kelib chiqqan narsa. Unga buyruq nas muboshoratan yo'q. Qaytaraman. Bir vojibni amalga oshirish uchun unga oboradigan yo'llar ham vojib degan qoida bor bu. Qoidaga asoslanishiga ko'ra islom ummati diniga mukammal tarzda amal qilishligi uchun vojib bu. Bunga xalifa kerak edi. Kerak. O'sha xalifaning ishi islom ummatining amallarini nazorat qilish, ularni bu ma'noda ibodatlariga imkon yaratib berish. Shuning uchun ulamolar aytadiki, xilofat mavzulari o'sha qoida asosiga qurilgan siyosiy mavzular. O'sha qoidalarga ko'ra bu siyosiy mavzular amalga oshmasa ekan, ummatning zimmasiga vojib bo'lib qolmaydi xilofatni o'rnatib olaylik degan. Chuqur mavzu va bu chuqur mavzuni mana shunaqangi batafsil hamma ma'lumotlari bilan birga o'rganishimiz kerak. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xalifaliklari aslida ijtihod bilan bo'lgan, nas bilan bo'lmagan. Nasni ulamolar quvvatlash uchun keyin keltirishgan. Nas degani dalil, matn. Matnlardan biri namozga Hazrati Abu Bakrni o'tkizganlar Payg'ambar alayhissalom. Din ishlarida peshvo bo'lishligi uchun Abu Bakrni saylaganlarmi? Qoidani qarang. Dunyo ishlarida ham buni peshvo qilamiz deyishgan. Ya'ni xilofat dunyo masalasi u. Dinning vojibotlaridan emas. Biz uni o'rnatishimiz kerak degan buyruq yo'q. Hadis shariflarda kelgan xilofat haqidagi hadislar bashorat siyg'asidagi hadislar ular. Demak, shuni to'g'ri tushunish kerak. Inshaalloh Samuel Teheras degan profildagi birodarimiz shu javobni muxtasar aytdim men. Bu juda katta keng mavzuni o'z ichiga oladi. Inshaalloh mana shu suhbatlarda siz bergan savolning muhtavosiga inshaalloh shu javob kifoya qiladi.